اصل انا كورة ما انسى ما كان يداري لنا. Bugün silege o başı moş inerse o get ama o tere yani moş inerse. Benim onlar bunu saldoğda faydalanışıyla mümkün. Hiç kanıka eksperiment edemez. O tere yani bugün cüleyem silege bir acayip narsana çöntürüp veremem. Yangi mavzu, yangicha uslub umuman olganda lekin juda ham qiziqarli narsa. 2000 ta odam bo'lishini kutamizmi yoki boshlayveramizmi? Kecha odamlar ko'p kirmasa kerak bugun. O'shandan foydalanib bugun zo'r narsa olib ketaman sizlarga. Ikki uch daqiqa kutamiz. Va boshlaymiz. Manzuru nomi proporsiya deb nomlanadi. Aynan bozor proporsionalni nima deydi tuzilishga ega va shu orqali biz uzoq muddatli savdo g'oyalariga ega bo'lishimiz mumkin. Uni oldin keldi sizlarga bir qiziqarli faktlarni aytib o'taman, qiziqarli raqamlar. O'sha bir necha yil oldin 70-chi yillarda xullas juda ham bir mashhur treyder bo'lgan. U treydingga 17 yoshda kirib kelgan. Uning ismi Richard Dennis. Aynan Richard Dennis kapitalini adashmasam aynan 3000 dollardan 100 ming dollar qilgan bilasizmi? 3000 dollardan 100 ming dollar qilgan. Xullas keyin 21 yoshda adashmasam dollarga millionerga aylangan, aynan birjada million dollar daromad qilgan. Bir necha yil o'tgandan keyin Richard Dennis bilan uni do'sti sporlashishadi, ya'ni uni do'sti aytadiki, tradingda deydi faqatgina intuitsiyasi tug'ma yuqori insonlar va talantli insonlargina daromad qila oladi, boshqa insonlarda shans yo'q desa, Richard Dennis aytadiki, tartib bilan deydi har qanaqa insonni deydi unga sistema bersang daromadga chiqarish mumkin deydi, ya'ni ko'chadan kelgan odamga sistema bersang u ham daraja daromad qila oladi deydi. Xullas spor o'ynashadi, spor esa spor yutgan odam 1 dollarmi, xullas 1 dollar ustida spor ketadi, endi prinsipialni prosta 1 dollar qo'yishadi. Maqsad esa kim haq bo'lish, ya'ni Richard Dennismi, ya'ni har qanaqa xohlagan insondan trader chiqishimi. Boshqa telefon topinglar, hozir kutib o'tira olmayman, buni qo'yib bo'lmaydi hozir bundoq qilib. Вот, xullas itogi aziz do'stlar, Richard Dennis bu pravo chiqadi, ya'ni u o'zini millionlab dollarini risk qilib ko'chadan kelgan insonlarga beradi. Ya'ni ko'chadan kelgan qaysi ma'noda, endi tanlab oladi, suhbat asosida bir necha insonlarni tanlab oladi, lekin tajriba bo'lmaydi u tanlab olgan insonlarda va o'rta muddatli va uzoq muddatli savdo g'oyalarini ularga o'rgatadi, strategiyani o'rgatadi va savdo g'oyasi juda ham oddiy edi. Endi ko'pchilik treyderlar bo'lsa ular tushunishadi, ya'ni o'sha 20 va 50 скажите средний, ya'ni 20 bo'lsa qisqaroq muddat, 50 bo'lsa aynan haftalikda, to есть uzoqroq muddat savdo qilish uslubini o'rgatadi va eng qizig'i aynan o'sha ko'pchilik ko'pchilik aziz do'stlar daromad qiladi shu inson orqali. Ya'ni Richard Dennis isbotlaydiki, har bir inson daromad qilish imkoniyatiga ega va shu orqali 1 dollar endi yutib oladi. Maqsad 1 dollar yutish bo'lmagan bo'ladi, просто shunchaki intizomni kuchini hisobiga har bir trader daromad qilishi mumkin degan maqsadni olg'a surgan edi Richard Dennis. Ya'ni bu mani fikrim emas, Richard Dennisning fikri. Так.
qachon o'rganishar ekan, gapirayotganda, efir qilayotganda kommentariyaga tartib nol bizni xalqda, nol bo'ldi, realni nol. Boshqa iloji yo'q. Yozmaylar desam yozaveradi, kutib turaman. Hani kimdir yozmasdan tura olarmikan? Yet prosta yozmaylar, efir ketyapti, efirda mavzu tushuntirmoqchiman. Prosta yozmaylar. O'chirib qo'ya olmayman afsuski. Uni funksiyani o'zi o'chirib qo'ydi mandan beri. Nima? Ana yozmaysan ham hozir. Shundan keyin hech nima o'rgatgim kelmaydi bor. Просто yozmaylasan ham hozir anaqa. Tarbiya. Tajriba anaqa, nima deydi? Ahmoqona qarang, foydasi yo'q, davom etavering deb o'zi yozyapti bor, tupoy. Shunchalik ham bir ahmoq bo'ladi odam. Bugun mana shu mo'shni tema, u konkretni tradingga oid, juda ham bir zo'r texnika o'rgatmoqchiman. Salomam bermanglar, iltimos. Salom ali g'oyibona bo'ladi. 2000 ta odamga bitta odam salom ali qilib bo'lmaydi. Mingta odamni hali olib chiqa olmayman men. O'zimizdagi. Proporsiya mavzusi juda ham hech kim bepulga o'rgatmaydi, o'rgatadi endi. Qanaq qilib. Eng zo'r efirdan chiqib ketish, ma'za qilib dam olay, plyajga chiqib. Hala ahamiyat beriyoruz. Xullas. Başlayımız. Maksimum sodda qilib tushuntirishga harakat qilaman. Faqat diqqat bilan o'rganamiz aziz do'stlar. Xo'p, demak, mana ekranda biz ko'rishimiz mumkin bo'lgan narsa bu oddiy neft narxini oldim. Aslida ikkita rang, ya'ni oq va qora, demak, bir vaqt oralig'ida harakatlanadi. U tek kunlik. Demak, mana bu o'zbekchasiga aytgan yapon shamchirog'i, ruschasiga polskiy svecha bir hafta davomida harakatlanadi. Bu degani mana bir hafta bo'lsa dushanba, seshanba, chorshanba, payshanba, juma, ya'ni 5 kun bor. Mana shu 5 kun mana shunaqa harakat svecha bo'ladi. Bitta oq svecha bo'ladi. Diqqat bilan o'rganamiz va foydalanamiz. Va aziz do'stlar, har bir harakat mana shunaqa kichkinadan kattaga o'tib ketaveradi. Mana o'sha svechani ko'rgan bo'lsangiz, mana 1, 2, 3, 4, 5 o'sha oppoq ko'rinishda bo'lgan mana bizda. Xo'p, bu nima degani? Bu deganiki, bozor fraktal strukturadan iborat, ya'ni kichkina, katta harakatdagi har qanday harakat kichkina harakatdan boshlanadi. Va bugun sizlarga men indikatorlarni maksimal effektni ishlatishni o'rgataman va indikator o'zi nima?
indikator bu aziz do'stlar, shunchaki matematika va statistika, u ko'pchilik bozorda u bozorga qayerga ketishini aniq alab bermaydi. Mana sizlarga bir narsani tushuntiraman, qaranglar. Shamchiroq deylik, mana shamchiroqda qanaqa funksiya bo'ladi? Open, high, low, close bo'ladi, to'g'rimi? To есть, ya'ni minimum, mana bu maksimum, ochilgan narx, yopilgan narx bo'ladi. Qaranglar. Oq shunaqa yopildi deylik. Agar moving average hozir mana sizga oldin qo'yib beraman, o'sha moving average trend indikator eng zo'r indikatorlardan biri. Mana klassika. Simple ga qo'yilik, mana 50 ga qo'yamiz. Moving average hozir bularni keyin tushuntiraman sizlarga. Mana 50 mana ko'k chiziq paydo bo'ldi, ko'rib turgan bo'lsangiz mana. Ko'k chiziq paydo. Endi nimaga bu ko'k chiziq mana shunaqa ko'rinishda? Nimaga shunaqa ko'rinishda? Nimaga aynan shu yerdan o'tgan? Men sizlarga tushuntirib berishga harakat qilaman. Formula qisqasi murakkablashtirmaymiz. Mana switch yopildi. Aynan mana shu yerga nuqta qo'yadi. Ya'ni to'g'ri indikator nuqta qo'yadi, chunki zakritiya bo'yicha bizda keyingi switch ochildi, yana tepaga yopildi. Narx yopildi. Narx yopilgandan keyin yana shu yerda nuqta paydo bo'ladi. Endi qaranglar. Keyingi switch yana tepada yopildi. Shu yerda yana nuqta bo'ladi. Keyingisi pastda yopildi. Endi qaranglar. Pastda yopildi, rangi qora. Nuqta mana bu yerda bo'ladi, chunki past yopildi. Eng qizig'i. Mana shu paytda yopilgandan keyin 3ta switch tepada yopilgan-ku. Mana bu yerda tepada yopilgan, to'g'rimi? Bu yerda yopilgan. Nuqtalar tepada joylashgan, bunisi pastda joylashgan. Aynan mana shu 4 ta yopilgan switchani o'rta yopilishi, lekin mana bu ko'rinishda bo'ladi. Mana bu ko'rinishda bo'ladi. Chunki 3 tasi yuqorida yopilganini hisobiga pastga tushib ketib qolmaydi. Demak, bu degani, aziz do'stlar, bu degani aynan mana aynan switchlar yopilgandan keyin o'sha yopilishiga qarab nuqta qo'yib chiqiladi. Hamma switchlarni endi indikatorga ochamiz. Nimaga 50 ta? Bu nima deyapti? Nima demoqchi? Ya'ni 50 ta switchani o'rta yopiqlik darajasiga qarab mana shu chiziq o'tadi. Bu juda ham muhim aziz do'stlar. Endi sizlarga boyga Richard Dennis gapiga anaqasiga o'tamiz. Richard Dennis nima qilgan bilasizlarmi? Qaranglar nima qilgan. Strategiyasi oddiy. 20 kunni hisoblagan. Mana 20 kunni hisoblagan. Mana. Qaranglar, mana period moving average ga o'tsak, 20 kunlik periodda Richard Dennis nima qilgan? Internetda o'qib chiqishingiz mumkin Richard Dennis strategiyasini. 20 kunni agar 20 kunlikdan agar narx yuqoriga o'tsa degan. U oddiy ko'chadan kelgan odam mana, kimdir birinchi marta ko'rayotgan bo'lsa, tasavvur qilinglar, sizlarga tushuntira olmayman. 20 kundan narx yuqoriga o'tsa, sotib olasan. Agar 100 ming dollar, 1 million dollar puling bo'lsa, stop lossni deydi, riskni 1% ga qo'yasan deydi, ya'ni 10 ming dollarga. O'shanga yarasha, ya'ni kontrakt sotib oladi. Agar narx 1% orqaga, ya'ni depozit 1% ga kamaysa, narx orqaga qaytsa, sotib oldi-ku, to'g'rimi? 1% orqaga qaytsa, yopadi. Va shu tariqa aynan shu strategiya juda ham ko'p vaqt davomida sir saqlanadi. Endi sizlarga bir ajoyib narsani aytib o'taman. Mana shu strategiya shunaqa zo'r ishlagan o'sha Richard Dennis paytida, ya'ni bu chirpax odamlarni, insonlarni tashbaqada tayyorlash mumkin bo'lgan degan filosofiyani olg'a surgan. Mana shu strategiya sir saqlangan uzoq yillar davomida. Xo'p, nimaga hamma hozir bilsa bu ishlamaydi? Javob oddiy. Agar sizni o'rtog'ingiz, do'stingiz hozir shunda ko'chaga chiqib biror bir magazin ochsa, deylik, kartoshka, piyoz sotsa va har kuni magazinda ishi zo'r bo'lsa, siz ham yonidan ochasiz. Kela uylarda ish bo'lsa, yana 3-chi, 4-chi magazinlar ko'payib ketaveradi. Oxiri bir 50 ta magazin bo'lgandan keyin sizlarning bozoringiz juda ham suslashib, o'lib, dabdala bo'ladi. Xuddi shunaqa bozorda ajoyib strategiyalar mavjud. Mana shu strategiyalar qancha ko'p insonlar bilgan sari ishlashdan to'xtaveradi. Ya'ni ma'lum bir zakonamerlik. Bu qoidani menimcha ko'pchilik biladi. Sizlar ham bilasizlar. E'tibor berganmisiz, qanaqadir bitta kimdir zo'r biznes boshlasa-da, zo'r bo'lib ketsa, odamlar atrofida o'sha biznesni ko'paytirib tashlaydi. Keyin u biznes o'lishni boshlaydi. Xuddi shunaqa narsa bu narsa ham bozorda ham
strategiyalar zo'r strategiyalar vaqt o'tishi bilan ishlashdan to'xtaydi. O'shaning uchun doimiy ravishda trader bilimini mustahkamlab borish kerak. Kimdandir nimadir o'rganib oldi, u doim ishlaydi degan narsa emas. Richard Dennisga mana oddiy misol. Richard Dennis 400 ming dollardan qancha qilgan? 200 millionmi dollar qilgan? 400 dollardan o'qib chiqishingiz mumkin tarixini. Вот, xullas davom etamiz. Bunday qarasangiz, o'zi ideya yomon ishlamagan. Haqiqatan ham qaraylar qanaqa zo'r ishlagan ideya. Mana 20 dan, od mana shu 20 dan yuqoriga o'tib narx bo'ldi, направлениесini o'zgartirgan. Mana yomon ishlamagan haqiqatan. 20 dan o'tdi. Mana bu yerda mana stop prikaz, конечно, bir marta ishlaydi, keyin yana daromadga chiqib ketadi. Вот. 20. Bu o'rta muddat bo'lgan. Qisqa muddat. 50 ta svecha bo'lsa, 50 ta svecha. Uzoq muddat bo'lgan, haqiqatan ham mana 50 ta svechadan keyin e'tibor beringlar, narx mana qancha vaqt mana 2020 10 11 9 mana qancha vaqt davomida yuqoriga yurgan. Xullas 50 va 20 ni ishlatgan. Endi men sizlarga proporsiyaning kuchini tushuntiraman aziz do'stlar. Proporsiyaning kuchi. E'tibor berdingizmi? Bitta svecha. Bitta time frame, bitta. Moving average'ni menimcha hamma tushundi deb o'ylayman. Oddiy, qoidasi juda ham oddiy. Svecha, siz svechalarning sonini yopasiz va ularni o'rta zakritiyasini aniqlaysiz. Tamom. Deylik, mana mana qilib bo'lsa, mana masalan agar bundoq bo'lsa, deylik hammasi yopilgandan keyin, demak, nuqta qo'yib chiqadi-da, oxiri o'sha qo'yilgan nuqtalardan shundoq liniya o'tkazadi, tamom. O'shanda o'rta yopiqlik kelib chiqadi. A siz qanaqa o'rtalik yopilishini o'zingiz belgilaysiz. Xohlasangiz 100 ta manga 100 ta svecha deysiz. Xohlasangiz mana 100 ni bossangiz, 100 ta svechaning o'rta yopiqligi kelib chiqadi mana. Bu uzoqroq muddat bo'ladi. Xohlasangiz aytasiz 12 ta deysiz, unda juda qisqa muddat bo'lib qoladi. Mana mana bu ko'rinishda bo'ladi. Chunki 12 ta svecha hisoblangan o'rta yopiqligi. Ana endi aziz do'stlar. Diqqat bilan eshitamiz sizlarga sinxronizatsiya degan narsani o'rgataman. Qaranglar. Buning uchun 1 soatlik time frame ni olamiz. Balki ko'pchilik daji hatto MetaTrader platformani shunaqa funksiyalari borligini bilmas balki. Endi qarang, 50 ni olamiz, o'rtacha 50 ni olamiz. Qaranglar. Juda ham chotki qiziqarli savdo sistemasi. Diqqat bilan yo'q, boshqa narsani qo'yib yubordim, o'zim ham bildim. Xo'p, demak, 50 ni olamiz. Xo'p, qizilni olamiz, rangni. Va okeyni bosamiz. Mana aziz do'stlar, bu 1 soatlik 50 ta svechaning o'rtacha yopiqligi. 50 ta svechaning o'rtacha yopiqligi. Endi qaranglar. Bizga har bitta time frame'ni 50 ta svechasi kerak. Buni aniqlash oson emas, diqqat bilan e'tibor beringlar. Faqat murakkablashtirmaymiz, shunchaki diqqat qilamiz. Demak, 50 ta bo'lsa, 4 soatlik o'tkazsak, mana bunga ham 50 qoladi. Lekin bizda har bir time frame'ni o'zining rangi bo'lish kerak aziz do'stlar. O'shaning uchun biz vizualizatsiyaga o'tkazib, H1 ni qo'yamiz. Okeyni bosamiz. Biz H4 tepada qaraylik. Endi 4 soatlik. 4 soatlikda yo'q bo'lib qoldi. Nimaga tushundingizmi? Chunki biz uni vizualizatsiyaga bosib, faqat 1 soatlikda ko'rinishini belgilab qo'ydik. O'shanga H4 da u ko'rinmaydi. Endi biz H4 uchun boshqa rang belgilaymiz. Jigarrang 50. H4 ketma-ket, ya'ni bitta fishkasi bor MetaTrader'da. Agar exponential qilib joyiga qaytarib qo'ymasak, ikki marta ketma-ket bitta nastroykani qabul qilmaydi. Ana 4 soatlik paydo bo'ldi. Endi kunlikka o'tamiz. Kunlikka o'tamizda buni ham boshqacha rangni qo'yamiz.
Bunga ham boshqacha rang qo'yamiz. Ko'kni qo'yamiz, например, пока liner weight'da turib tursin. Чтоб ko'rinish uchun kunlikka qo'yamiz. Okay, keyin yana o'zgartirib o'sha boshlang'ich close'ga qo'yamiz. Mana aziz do'stlar, qaranglar. Kunlikniki ko'k, 4 soatlikniki jigaring, 1 soatlikniki esa qizil bo'ldi. Endi biz 4 soatlikka o'tmasdan turib 4 soatda qanday qilib hashtorni ko'rishimiz mumkin? Mana shu proporsiya juda ham muhim, bu juda ham qiziqarli. Trendga qo'yamiz, moving average qilamiz. Oddiy aziz do'stlar, 50 ni 4 ga ko'paytiramiz. Nimaga? Chunki 4 soatning ichida nechta 1 soat bor? Albatta 4 ta. Demak, biz buni 200 qilamiz. 200 qilamiz. Hashtorni rangini belgilaymiz. Esingizda bo'lsa, va bu 1 soatlikda ko'rinish kerak. Ana bizda proporsiya paydo bo'lishni boshladi aziz do'stlar. Ya'ni bu qaranglar. Prikolni qaranglar. Hashtorni eslab qolinglar, jigaringni ko'rinishini. Demak, mana bu maksimumdan ozgina yuqori, to'g'rimi? Mana bu maksimumdan. Va hozirgi narxdan ozgina mana indikatorga yetishiga ozgina masofa bor. Eslab qolinglar, endi H1 ga olamiz. Eslab qoldinglarmi? Endi qaranglar. Bu faqat lupada katta qilganga o'xshaydi mana. Masofa hammasi to'g'ri. Esingizdan mana maksimumga ozgina yetgandi. Proporsiya nimaga kerakligini sizlarga tushuntiraman. Hozircha faqat proporsiyani o'rganamiz va to'g'ri vizualizatsiya qilishni o'rgatamiz. Endi sizlarga oddiy savol. H4 da bu ishni qanaqa qilamiz? H4 da. H1 ni qanaqa ko'ramiz? Chunki 4 marta kichkina-ku. Oddiy matematika, qaranglar. 50 ni 50 ni bo'lamiz 4 ga. 12 yarim, yarimni qabul qilmaydi. Demak, trend moving average qizil rang esingizda, hashba har bir time frame o'zining rangini eslab qolamiz. Demak, 12. Любойga sumus qo'yamizda. Keyin yana joyiga qaytarib qo'yamiz, bo'lmasa indikator qabul qilmaydi. Qaranglar, endi bir-birini proporsionalni qanaqa ko'ramiz? Uzr. Ming bor uzr, chunki H4 ni belgilash esdan chiqibdi. 12 va H4. Hoppa, yes. Ana yes. Mana sizlarga to'g'ri proporsiya. Mana mana qanaqa ishlatadi. Eslab qoldinglarmi? Ko'rdinglarmi? Bir xil. Mana bir xil. Faqat bittasi katta time frame, bittasi kichkina time frame. Endi yana bitta prikol. 1 soatlikning ichida nechta kunlik switcha bor? 24. Demak, 50 ko'paytiru 24. 1200. Esingizdami bizda kunlikniki ko'k edi. Moving average 1200 qilamiz. Rangini ko'k qilamiz. Tak, liner weighted qilamiz va 1 soatda ko'rinadigan qilamiz. Yest. Va yana joyiga qaytarib qo'yamiz. O'zi qaranglar, bir xil tushgan bo'ladi. Kunlik bilan bir xil tushgan bo'ladi. Faqat simple qilib qo'yamiz. Mana. Voy. Nimadir bo'ldi. Xo'p. Ikkita paydo bo'lib qopti. Bittasini o'chiramiz. Buni esa 1 soatlik o'tkazamiz. Ha, все, okay. Есть. Mana qaranglar. Endi qaranglar, mana qaranglar. Kunlik ko'rdinglarmi? Kunlikka qo'ydim mana. Kunlikda bizda 50, ko'rdinglarmi? Har bitta time frame o'zini time frame'da 50 turaveradi, lekin undan kichkina yoki katta time frame'da o'sha time frame'ga bo'linadi yoki ko'paytiriladi. Demak, 1 soatlik. Mana. Ko'rdinglarmi? 1 soatlikda qanaqa ko'rinmoqda o'sha. Lekin bu bunda 1200. Lekin ko'rinishi bir xil, mana mana chiziq o'tkazib qo'yamiz. Mana. ID1, surilib qoldi, atak bir xil ko'rinishi mana. Xo'p, demak, shunga o'xshab yana proporsiya qilib chiqamiz. Ko'paytiruv bo'lu, tushunarli-ya. Demak, 1 soatlikda bizda mana kunlik ega bo'ldik.
bir soatlikdan bitta kichkina time frame-nichi M30 bu ikki barobar kichkina unchalik yaxshi hisoblanmaydi. M15 ni olamiz. Demak, M15 H1 H4 D1 ni hammasini proporsionalni matematik nastroyka qilib chiqamiz. Biz to'g'ri narxni aniqlash uchun hali narxni qayerga ketishini aniqlashga endi kelyapmiz, aziz do'stlar. Shunchaki hozircha proporsiyani biz o'rganyapmiz. To'g'ri taqsimlashni. Chunki hozir men sizlarga ko'rsatib beraman. Qanaqa qilishni. Xo'p, demak, bitta M15 qoldi xolos. Bizda M oddiy, tushundinglarmi? Nima qilamiz? Boyagi qoida M15 ga qo'yamiz. Trend, moving average. Endi yangi rang, chunki bu M15 yashil deylik. Yashil 50. Tushunarli vizualizatsiya. M15 tushunarli, любой boshqasiga qo'yib turamiz. Yana kiramiz. Simple ga qilib qo'yamiz. Okay. Demak, всё. H1 da bizda ko'rinmaydi. Lekin biz H1 ga qo'yishimiz shart. Chunki bitta kichkina va bitta katta time frame ga qo'yiladi bu narsa. O'zidan moving average. Hop, demak, qaranglar. 50 ni 4 ga bo'lsa, biz 50 ni 12 ga to'g'rimi? 12. Demak, H1. Demak, smooth ga qo'yamiz. Yana simple ga qo'yamiz. Yes, mana bo'ldi. H1, mana qaranglar, ko'rdinglarmi? Bu biz H4damiz. Endi 4 soatlikdan 24 6 ta, to'g'rimi? Tushunasizlar, demak, 50 ko'paytir 6. Ya'ni biz 4 soatlikdamiz. 4 soatlik time frame-damiz. Bu degani 50 ni ko'paytiramiz 6 ga, chunki bir kunda 6 ta 4 soatlik switch bor. Uzr, adashdim. 50 ko'paytirib 6 300 bo'ladi. Demak, trend moving average. Demak, trend moving average 300. Rangi qanaqa esingizdami? Mana sizlarga zadaniya. Rangi albatta ko'k edi, esingizda bo'lsa. H4 uchun bu. Так, mana rivetet. Mana ko'rdinglarmi? Yana to'g'ri qo'yib beryapti. Ko'rdinglarmi? Yana to'ppa to'g'ri. Endi qaranglar. Mana bu ko'kni eslab qolinglar, qaranglar. H1 da qanaqa turibdi, mana qaranglar. H1 da ko'rdinglarmi qanaqa turibdi? 1200. H4 da qaranglar, xuddi o'shanaqa turibdi. 300. D1 da hech nima o'zgargani yo'q, 50. Period o'zgaryapti. Oddiy matematika, mana shu narsa proporsiya deyiladi. A proporsiya nima kerakligini hozirga yaxshilab tushuntirib beraman. Demak, bu biz endi D1 bo'lsa 50 ni 6 ga bo'lsa nechchi bo'ladi aziz do'stlar? Chunki D1 da ham ko'rishimiz kerak, oxirgi daqiqalar kelib qoldi. 50 ko'paytirib 6. Uzr. 50 bo'lamiz 6. 8 u 3. Demak, D1 da H4 ni ko'rish uchun biz moving average qo'yamiz. Demak, 7 qo'yamiz. Jigaringni belgilaymiz. Smooth. Так, simple. Simple da turibdimi? Demak, hammasi simple da o'tish kerak. Endi D1 ni qo'yamiz. Mana yest. Ko'rdinglarmi? D1 dagi 7 H4 dagi o'zini 50 ga teng. Ko'rinish bir xil. Demak, mana tekstoy dokument ochamiz, qaranglar qanaqa. Juda ham oddiy. Bitta time frame tanlaymiz, shu bilan proporsiya bo'lib ketadi. Deylik, H1. Bu aziz do'stlar 50 bo'lish shart emas. Muhimi proporsiyani to'g'ri ko'paytiruv bo'lu. Ya'ni biz H4 da 50 tanladik, to'g'rimi? Demak, H1 dagi 50, H4 dagi nechiga teng aziz do'stlar? 200 ga teng. Chunki 50 o'sha time frame'ni switchlar soniga ko'paytiriladi. D1 1200. Tushundinglar xuddi mana, ya'ni o'zidan katta. Всё. M15. Eshitishingiz mumkin, xo'p, azizga maqsadga o'ting endi, to jest. Xo'p, nima qilish kerak, dalshi shu. Bu narxni kulminatsionniy tochkalarini ko'rsatadigan
strategiya, ya'ni aynan sinxronizatsiya deydi. Ya'ni manda tayyor anaqasi bor. Boshqa shabloni bor. Mana bu shablonni mana menda tayyor. Hozir qorasini o'chirib tashlasam. Tizimli savdo uchun mana shu narsa ham juda ham yaxshi qo'l keladi. Sababi xohlasanglar Bitcoin'ni ko'rsatib beraman bu narsani. Xohlasanglar oltinda любой narsani ko'rsatib beraman. Oltinni ko'pchilik yaxshi ko'radi, oltinni ko'rsatib beraman sizlarga shu narsani. Mana menda prosta tayyori bor. Mana. Taq, afsusda bir qilinmagan ekan, qatta qilingani bor ekan. Taq. Xo'p, mana qaranglar. Mana oltin bu nimani kuzatyapsizlar? Yaxshilab qaranglar. Esingizdami bu mana kichkina time frame'lar uchun edi. Mana bu o'rta va katta time frame'dan o'zidan kichik, bu o'ziniki, o'zidan kichkina va katta time frame'lar uchun edi. Bu nima degani? Bu degani. Mana deylik, oltin tepaga ketdi, to'g'rimi? Sizda agar siz uzoq muddatli savdo qilsangiz narx, agar narx ko'kdan qochib ketsa, ya'ni esingizdami bu D1 ga tegishli edi. Agar narx ko'kdan qochib ketsa, shunchaki uzoq muddatli sell haqida unutdigan, esdan chiqar degani. Prosta esdan chiqar degani. Tarixni kuzatib chiqishingiz mumkin. Ya'ni shunchaki narx moving average dan qochib ketsa, bu nima degani bilasizmi? Bu degani, ey bratishka, haftalik, oylik svechalarning zakritiyasi juda ham tepada yopilyapti. O'tgan hafta, o'tgan oy buqalar foydasiga yopiluvdi. Bu oy ham tepada buqalar foydasiga yopilyapti degani. Umuman olganda, o'shaning uchun moving average dan narx qochib ketdimi? Shunchaki esdan chiqarish kerak. Ya'ni uzoq muddatli narx o'sha tomonga qarab ketdi degani. Va sinxronizatsiya degani nima degani? Sinxronizatsiya degani moving average'lar bir-biriga eng yaqin kelgan joy degani. Ya'ni e'tibor beringlar. Narx yuqoriga ketdi. Narx shunchalik narx kuchaygan, narxi kuchi shunchalik kattaki, narx eng skajasi srednidan, ya'ni mana shu moving average'dan uzoqlashib ketgan. Mana bu narx, mana bu orasini ko'rasizlar. Qanchalik uzoq masofa bor? Mana qaranglar. Qanchalik uzoq masofa bor? Va mana bu joyga e'tibor beringlar. Hamma moving average'lar bir joyda joylashgan. Mana. Hamma moving average. Конечно, o'sha tomondan narx boshqa tomonga qarab o'zgaradi. Nimaga? Chunki hamma moving average'lar birlashsa, mana shu narsa sinxronizatsiya deydi. Bu nima degani? E'tibor beramiz. Keraklisi sizlarga tushuntirib beraman. Qaranglar. Mana narx. Qaranglar. Narx bitta moving average mundoq joylashgan. To jest, mana bu yerda mundoq joylashgan. Mana bu yerda mundoq joylashgan. Ya'ni bu kichkina moving average, bu o'rtacha, bu katta moving average. Kattasi ancha seriozni signallar beradi. Endi qaranglar. Lekin mana bu yerda orasi narx bilan birga, mana bu yerda orasi uzoqroq, buni narx bilan bu yerda vabshe uzoq, to'g'rimi? Lekin shunaqa joylar keladiki, aziz do'stlar, narx sekinlashganda hamma moving average'lar bitta joyga yig'ilib qoladi, mana. Bitta joyga yig'ilib qoladi. Bu nima degani? Bu signal. Mana shu nuqtadan ili pastga uchadi, ili tepaga uchadi. Aynan mana shu nuqtaning nomi sinxronizatsiya deyiladi. Ya'ni katta time frame'lar va kichkina intervallar va katta intervallarni birlashuv joyi hisoblanadi. Aynan mana shu kulminatsiya. Buni bilish faqat moving average orqali. Mana ko'rishingiz mumkin. To jest, mana sizlarga oddiy misol, mana. Mana moving average orasi mana ancha katta edi. Kichrayib, mana kichrayib, keyin ketdi tepaga yuqoriga. Menga ko'pincha aytishadi, azizlarga nimaga siz moving average indikator ishlatmaysiz? Chunki men indikatorlarni narxni strukturasiga qarab qanaqa joylashganini bilib juda ham yaxshi bilaman. O'shaning uchun menga unaqa shart emas bu narsa. Hozir men sizlarga indekslarni ko'rsatishim mumkin. Aziz do'stlar, indekslar juda ham jiddiy reagirovat qiladi. Mana qaranglar, aynan moving averagedan yuqori mana yaqinlashdi. Moving average'dan o'ta olmadi. Moving average
Ketdi mobilga berishdi. Mana hozir. Kerakli masalaga klassikani ko'rsataman, yaxshisi. Prosta klassikani ko'rsataman. Mobilga berishdi. Prosta S&P indekslarda mobilga berish haftalik, kunlikni ko'rsataman sizlarga. Hatto algo fondlar ham mana shu moving average'ga reaksiya beradi. Yaxshilab gapimni eslab qolinglar. Yaxshilab gapimni eslab qolinglar. Hatto algo fondlar gap oddiy bu buni logikasi umuman boshqa narsa. Shunchaki indikator emas bu. Mana. To jest xos haftalikni olaylik. Mana haftalik moving average 21 juda ham jiddiy. Mana o'tgan pandemiyada nima bo'lgan? Buzib o'tganda. Ko'rdinglar? Pandemiyada nima bo'lgan? Buzib o'tganda mana shuni pastga, keyin yuqoriga ketganda, to jest. Xo'p. Endi qaranglar, aytishingiz mumkin, aziz aka, yaqindagini ko'rishingiz ham mumkin. Bu haftalik 21 aytishingiz mumkin, yaqindagini mana qaysi to jest mana sentyabrda moving average'ni buzib o'tdi-ku, nimaga pastga ketmadi deyishingiz mumkin. Sababini aytaman sizlarga. Aynan bu yerda narx pastda yopilgani yo'q-da. Agar mana shu yaqin kelajakda kuzatib turinglar-da nima bo'ladi, qaranglar. Taxminan tushuntirib beraman sizlarga. Sariq qoling buni ham, qaranglar. Mana shu sariq yuqoriga chiqqanda, mana narx atkat berganda, mana taxminan mana bunaqa bo'lsa agar bu yana ham teparoqqa chiqadi. Mana agar mana bunaqa bo'lsa risk tushib ketadi narx. Mana shu moving. Hattoki mana shu indikatorlar, indikatorda вот именно классический уже 50 yildan beri ishlab kelayotgan 50-100 periodlardan hatto algo fondlar juda ham kuchli bu narsani juda ham kuchli ana reagirovat qiladi bu narsaga. Oddiy 50 ni hozir olib ko'ramiz. Kunlikda qanchalik aynan to jest jiddiy ishlaganini tarixdan ham ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Qanchalik o'ta jiddiy ishlagan, o'ta jiddiy ishlagan. Ko'p любой период ishlaydi. Man sizlarga 50 ni ko'rsatdim, bu 30 bo'lishi mumkin, bu 35 bo'lishi mumkin. Muhimi ko'paytirib bo'lu. Ya'ni o'zidan katta va kichkina time frame'larga ko'paytirib bo'lasiz, vizualizatsiyaga to'g'ri belgilasangiz, o'shanda sizga to'g'ri narsa kelib chiqadi. Bu vaqtni tejash, orientirni to'g'ri olish uchun juda ham yaxshi ishlaydi. Bu triangle zo'r ishlaydi. Oddiy misol, oddiy misol mana sizlarga. Tak. Mana neft. Mana neft. Mana 50. Mana. Mana. Ko'rdinglar? Neft, kunlik va 50. Mana shu 50 dan agar pastga tushsa ko'rasizlar reaksiya qanaqa bo'lishini. Mana bunaqa reaksiya beradi. Juda endi 100% yetib bo'lmaydi, конечно. Mana oddiy misol, mana tarixni qaranglar mana. Mana qaranglar nima bo'lgan? Pastga qanaqa tushgan? Reaksiyani ko'rasizlarmi qanaqa bo'lgan? Xolasizlar mana Bitcoinni mana shu ko'rsatib beraman sizlarga. Xolasizlar tak Bitcoin mana qaranglar. Hozir haftalikni ko'rsatib beray sizlarga. Mana shedevr. Shedevr aziz do'stlar. Просто shedevr. Qaranglar-da. Nimaga shedevrligini tushuntirib beraman sizlarga. Qaranglar. O'zimizga savol beramiz. Bitcoinni qachon sotsa bo'ladi uzoq muddatga? Javob oddiy. 50 ta svechani o'rtacha yopiqligi pastiga tushmasa bu nima degani? Ya'ni 50 moving average'dan pastga tushmasa 2020-yil o'tgan yili boshdan boshlab aynan 50 dan narx yuqoriga mana ko'rib turib 50 dan 50 ta bir svechani ko'rasizlar mana yaqinda 30 ga 20 nechagadir tushdi 29 ga tushdimi da mana 28 ga tushganda e'tibor beringlar. To'g'ri 50 ni buzib o'tdi, lekin savol beringlarchi o'zingizlarga. Yorib buzib o'tib narx pastda yopila oldimi? Javob yo'q. Javob yo'q. Natijada mana ko'rib turibsizlar, narx vobshe uchdi. Va yaqinda atkat berganda ham harakat qilib ko'rdi buzishga, lekin buza olmadi.
Nima deb o'ylaysizlar? To'g'ri, bu tasodifmi? Albatta tasodifmas u, to'g'ri. Ammo aynan aytganimda juda ham jiddiy reagirut qiladi bu narsalarni algofondlar. Oddiy kunlik. To'g'ri, mana kunlikni ko'ramiz. Kunlik 50 mana. Tarixni ko'ringlar, mana imminni aynan narx uchgan joyini qaranglar. Buzib o'tib yuradi degan qoida albatta yo'q, lekin aynan o'sha nuqtadan kulminatsiya bari paydo bo'ladi. Mana qaranglar. Mana bu nuqtani buzib o'tgan, pastga yopilgan, pastga yura olmagan, lekin o'sha zonadan naq tepaga uchib ketgan. Va mana past momentda o'tganda ham qaranglar mana. Va mana qaranglar. Imni kulminatsiyasini qaranglar, qatlada bo'lgan, qaranglar mana. Ko'rdinglarmi imni kulminatsiyasi qatlada bo'lgan mana. Shu, ya'ni hozir demak, qaranglar. Demak, agar mana bunaqa hodisa sodir bo'lsa, narx pastga tushsa, narx yuqoriga o't, mana shu holatda agar 50 ni buzib o'tsa, bilinglarki reaksiya olamiz. Xo'p, mantiq nimadan iborat? Mantiq, ya'ni aynan narxning o'rta yopilishi juda ham muhim hisoblanadi. Oylik, haftalik, o'shaning uchun bu kombinatsiya ishlaydi va aynan Richard Dennis xuddi shu kombinatsiya orqali millionlab dollar daromad qilgan. Bemalol internetda o'qib chiqishingiz mumkin, bu prosta tak tufta narsa emas. Shunchaki bu, ya'ni bu sistemani filtrlari bor va bu sistemani yaxshi to'g'ri proporsional proporsiyasini to'g'ri aniqlay olish kerak va hozir men sizlarga ko'rsatgandek va bu proporsiya juda ham yaxshi ishlaydi. Zo'r ishlaydi, prime ideal ishlaydi. Faqat to'g'ri ishlata olsa. To'g'ri ishlatish endi o'zingizga bog'liq. Kim qanaqa to'g'ri ishlatsa, men sizlarga yana bitta misol ko'rsataman. Mana S&P. Qaranglar. Nimani ko'ryapsizlar? Mana bu nuqtada, mana bu joyda qaranglar. Aynan kuk bor-ku, sekini. Kuk. Va narx mana shu nuqtaga borib urilib, qaytib boshqa ikkita EMA ham shunga narxlarga yaqin. Hozir bu yerda nimani ko'ryapsizlar? Hammasi uzoq. Ehe, mana. Hammasi uzoq. Bu degani nima degani? Bu degani yaqin trend kuchi juda ham kuchli degani. Narx pastga yurishi uchun sinxronizatsiya bo'lish kerak degan. Sinxronizatsiya bo'lish uchun narx bir joyda turishi kerak degan. Nimaga? Agar narx bir joyda tursa, mana bu EMA yaqinlashib keladi narxga mana. Mana bu yaqinlashib kelaveradi. A конечно, narx tepaga anaqa yurgan sari, to есть tushunarlida EMA joyida turadi, bundoq ketadi, parallelni masofa kattalashib ketaveradi. A narx pastga tushishi uchun esa narx bir joyda yursa, bu sekinlashadi. Demak, narx bilan EMA bir-biriga yaqin kelganda, aziz do'stlar, ya'ni kulminatsiya ili yo'ldan tepaga, ili pastga EMA'ni qaysi tomonga buzib o'tishi. Umuman olganda murakkabda tuyulgan bo'lishi mumkin, hech qanaqa murakkabligi yo'q. Birinchi marta ko'rayotgan odam uchun shunaqa tuyulayotgan bo'lishi mumkin, lekin o'ylaymanki, tajribasi bor odamlar nima haqida gap ketayotganini juda ham yaxshi tushundi. Bu juda ham oddiy narsa. Ya'ni orientirga zo'r, ya'ni siz fol ochmaysiz. Aniq bilasizki, 3 ta EMA'ni bir joyga to'planganda savdo qiladi. Bo'ldi. Qaror va tartib. Aynan davachi Richard Dennis bekorga trader oddiy ko'chadan kelgan odamdan trader yasamaganda millionlab dollar pulini bergan. 2 million dollar pulini bergan bittasiga o'zini. U nechta odamga bergan? Ya'ni u aytganki, mana shu narx mana shu moving averageidan pastga yopilishini kutasan yoki tepada yopilishini kutasan, bo'ldi. Qoida shundan iborat. Hozir ham sizlarga aytaman mana. Bitcoin narxi kunlikda, например, yoki 4 soatlikda kunlikda 50 dan pastga yopilsa, demak narx pastga ketishi ehtimol. Bu tizim bu. Tizim bor joyda noaniqlik mavjud emas. Noaniqlik mavjud bo'lmagan joyda tartib bo'ladi, tartib bor joyda daromad bo'ladi. Xullas, proporsiya shundan iborat. Bu katta time frame'lar va kichkina time frame'lar o'rtasidagi EMA'larni to'g'ri proporsiya qilish bir xil juda ham noto'g'ri ishlatadi. Qanaqa ishlatadi bilasizmi? 25, 50, 100 qiladi, hamma time frame'da ishlataveradi. Noto'g'ri proporsiya 25, 50, 200 bo'lishi mumkin emas. Bo'lishi mumkin emas. 50, 200 H1 bilan H4 ga to'g'ri keladi, orasi 4 ga teng bo'lgani uchun. Ya'ni 200 ichida 4 ta 50 bor.
Hash bir, lekin qanaq qilib 50 bilan 200 ni kunlik va 4 soatlikda ishlatish mumkin? Savol sizlarga. Qanaq qilib? Ya'ni boyiga vizualizatsiya knopkasini ishlatib bo'lmaydi unda. Unda to'g'ri qarshilik va сопротивление podeshkani aniqlab bo'lmaydi. Faqatgina vizualizatsiya orqali to'g'ri proporsiya ko'paytiruv bo'luv. Chunki 1 soatdan keyin 4 soat keladi, 4 marta ko'tdi. 4 soatdan keyin kunlik keladi, 6 marta ko'tdi. Demak, unda 6 marta ko'tariladi, ko'paytiriladi. Bitta past 1 soatlikda 4 marta ko'paytiriladi. O'shaning uchun shohasalam bilish kerak. Emani sifralarni eslatib o'ring. Muhim emas bitta raqamdan tashkil topgan aziz do'stlar, qiyinlashtirmanglar. Qiyinlashtirmanglar. Emani bitta sifra. Shunchaki time frame tanlaysizlar, 1 soatlik. Xohlaysizlar 30 period. Aziz do'stlar, muhim emas qaysi period zo'r ishlaydi, muhimi to'g'ri sinxronizatsiyani aniqlash, har bitta time frame o'zini sinxronizatsiyasi bo'ladi. Ya'ni hamma 1 soatlikni ochadi. Lubozim, ekspro 40 qoling. 40. 40 bo'lsa, demak, 4 soatlikda qanaqa ko'rinishini ko'rish uchun 1 soatlikda bitishga qilib 40 ni 4 ga ko'paytirasiz. Demak, 160 bo'lishi kerak. Sahnani qilmayman lekin. Yo'q, sahnani qilmayman. Hamma qayta-qayta ko'rib. Sinxronizatsiyada targ'ovga savdo qilgan odam juda ham shans kam. Minus qilishga, chunki kulminatsiya sinxronizatsiya paytida bo'ladi. Ya'ni emarlar birlashgan joyda, chunki zakritiya o'zgaradi o'sha yerda. Причём тут фибо? Вот hech qanaqa фибо kerak emas bu. Bu yerda maqsad, то есть aynan zakritiya katta time frame dagi zakritiyani aniqlash. Fizikaga ham aloqasi yo'q bu narsani. YouTube ga qo'yib yotishdi, to'g'risi men aytdim, yangi yildan emas, keyingi oydan efirlarni to'xtataman, chunki bir og'izam hurmat qilgan inson, mayli men yo'q demasdim. YouTube ga qo'ysam maylimi, iste'dod o'zmi, hamma joyga YouTube ga qo'yib tashlashyapti efirlarimni. Men shunchaki dildan sizlarga o'zim tajribamdan mana shunaqa qiziq narsalarni o'rgatyapman, YouTube laga qo'yib tashlashyapti. Hammasi ishlaydi-da. Hamma bitta tushunmadi deb shuning uchun skachat qiling yo'q. Ну идея, вот реальный зор. Вот именно индикатор темасыда moving average-ды бұндан зор пропорциональность анықлаш yo'lini men ko'rmaganman, to'g'risi. Bu просто бомба, реальный бомба, chunki aynan любой кульминация, baribir aynan emarlar bir-biriga yaqin kelgan joyda bo'ladi. Natijada siz noaniqlikka siz pol ochmaysiz, narx qachon ketadi? Qaraysiz, uchta emar birlashadi, o'sha yerdan qaror qabul qilasiz. Yana filtratsiya qo'ysa-da. Endi hozir sizlarga bugungi kunning ajoyib yangiligini aytaman. Eng ajoyib yangiligi men sizlarga hozir nimani demonstratsiya qilib berdim. Mana shunga o'xshagan ideyalar, g'oyalar menda o'nlab topiladi. Va hammasini birgalikda ishlatsa yana ham zo'r ishlaydi. Va aytib o'tganim Superming loyihasi yanvar oyi oxiridan to'xtatiladi qabul qilish. Va bugungi kun yangiligi aziz do'stlar, bugundan boshlab Superming oldin bizda shunchaki imkon bo'lmasdi, ya'ni loyihaga to'lov shunchaki 1000 dollar qabul qiladi, ko'p emas, kam emas, o'shaning uchun hech qanaqa skidka qilib bera olmasdik. Hozir ham skidka yo'q, lekin bu noyabr, dekabr, yanvar, demak, aziz do'stlar, 3K bo'lib to'lash imkoniyati mavjud. 3K 3 oy biz Telegram grupiga qo'shamiz, lekin do'st bermaymiz, lekin bazaviy tayyorlab boramiz. O'sha to'liq to'lovni qilgandan keyin platformaga do'st berib, o'sha professionalning darslarini boshlaymiz. Lekin ungacha gruppada o'rganib, bilimlarni chuqurlashtirib borishlari mumkin bo'ladi. Vot shunaqa gaplar, menimcha bu yangilikdan keyin sirasi joy qolmasa ajab emas, chunki bizda Superming demak 750 ta ishtirokchi va 250 ta joyimiz bor va 2022 yil nimaga to'xtatiladi? Endi boshqa bir kurslarimiz ochilishi mumkin. Loyihani maqsad 2022 yildan biz hozirgi sizlarga
efirga ko'rsatgan narsalarimni 2022 yildan, chunki 1 yil bo'ladi va Superming ishtirokchilarini biz bergan bilimlarimiz orqali ularni bilimlarini mustahkamlab yangi narsalar o'rgatib borish uchun bag'ishlaymiz. Buning uchun aziz do'stlar, Instagramda efir qilsa odam vaqti yetmaydi. O'shaning uchun Instagramdagi barcha efirlar Superminga ko'chiriladi platformaga, YouTubega ko'chiriladi va albatta xuddi bugun sizlarga o'rgatgan narsam albatta ularga qanaqa beriladi? Qog'oz ko'rinishda beriladi. Ya'ni Word dokumentda yozilgan formulalari kichik video ko'rinishda ularga beriladi va shu tariqa ular keyingi 2-chi yillikda bor bilimlarini mustahkamlashadi va uverini savdo qilishni o'rganib olishadi. Signallar, savdo g'oyalarini doim berib boramiz biz. O'shaning uchun unikalni platforma, ajoyib bilimlar to'plami aziz. Bunaqa zamonaviy eksklyuzivni bilimlar men sizlarga mana realizovat qilib berdim. Kimdir oddiy narsa deyishi mumkin, lekin u oddiy narsa emas. Oddiy narsa emasligini sizlarga fakt va tarixdagi statistikalar bilan tushuntirib berishga harakat qildim va bu sizlarga juda ham hayotingizni bir raqamlarga kelganda juda ham qanchalik muhimligini isbotlab beruvchi narsa. O'shaning uchun albatta loyihaga kirishga shoshilinglar, juda ham joylar kam qoldi. O'zi umumiy kurs narxi o'zi 1 yil uchun $1000 va sizlarda endi $333 3 oyga bo'lib to'lash imkoniyati bor. Buning uchun efirdan keyin direktga o'zim yozishingiz mumkin. Superming so'zini qoldirsangiz, sizlarga menejer raqamini beraman va o'sha qo'shilish imkoniyatiga. Kimdir YouTube ga qo'ysa, savol javobga kelganda kesinglar, savol javoblarni ham ko'rishmasan. Mavzuni ko'rsang, hech bo'lmasa endi har xil savollarga javob berishim mumkin. Xabar keldi sizga. E'lon qildim, bo'lib to'lashdi. Albatta, loyiha qiziq bo'lsa, da onlayn, onlayn aziz do'stlar. Qotib qoldim, nima bo'ldi? Xo'p, bugunchalik shu. Hammaga rahmat, aziz do'stlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Grafikda o'rgatgan narsamni qo'yib tekshirib ko'ringlar. Faqat o'xshamasa direktga yozmanglar, baribir qayd qila olmayman. Albatta Superming loyihasidan 0 dan o'rgatamiz. Hammaga rahmat, sog' bo'linglar. Rahmat uchun rahmat.